Mana yerimizga. 1926 yilimi? 2026 yil mart, aprel. 1926. Bo'lakcha chiqsa kerak telefonda. Dada, YouTube'ga joylab qo'yapman. Zo'r didimlab suv zaxira qilyapti, hech kim kerak emas edi. 2026 yili nechi bugun? 2. Aprel. 2 aprelda qilingan to'plar Sardoba ombori. Instagramingizga joylayapsizmi, dada? Instagramingizga joylab qo'ying. Bag'da 300 kub suv bor. 300 kub deysizmi, dada? Yana ketadi qo'shni davlatga. Dada, boshqatdan informatsiya berib qo'ying, necha kub dedingiz? 300 kub. 300 kub qancha gektarga yetadi? Soatiga. Soatiga. 4 gektar ketadi. O, bitta shitimiz bor. Suv to'xtab qolganda. Shitimiz ana shundan bitta suv tortiladi. Mana makka ekamiz endi bu yerlarda. Atirgulim shu tomonda. Makka ekilar. O, to'kimiz kelgan. Stalbadan. Stalbadan. Ekishga tayyor etdi, selga kelib ekib beradi.